Assalomu alaykum aziz o'quvchilar guruhimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Shahzod Jumayev odatdagide. Bugun kanalimda o'tib beradigan mavzu ham singular and plural. Singular degani bu birlik degani, plural esa ko'plik degani. Singularda endi birlik deganiga men tushuntiray, birlik nima o'zi? Birlik degani bir dona narsadan tashkil topgan narsalar aytsak bo'ladi. Masalan, bir dona qalam, bir dona ruchka, to'g'rimi? Sanog'i bir donadan bir dona bo'ladi, xolos. Bir donadan ko'p emas. Tushunarli? Endi plural degani ko'plik degani ekan. Ko'plik degani bu ikki va undan ortiq bo'lgan narsalar. Misol uchun aytamiz, telefonlar, qalamlar, ruchkalar deymiz. Lar qo'shimchasi qo'shildi yoki ikki odam, besh kishi deymiz, to'g'rimi? O'sha sanog'ini bildirsa ham ikkitadan ko'pmi yoki ikkitaga tengmi, demak ular nima bo'ladi? Ko'plik hisoblanadi. Men tushuntirib oldim, o'zbek tilida nima birlik, ko'plik nimaligini bilib oldingiz. Okay, davom etamiz. Ingliz tilida bir nechta qoidalar bor. Mana shu qoidalarni o'tamiz, keyin misollar tuzilgan. Misollar nima endey bo'ldi? Keyin tarjima qilamiz, o'zbek tili osonlicha tushunib olasiz. Qani boshladik. Okay, birinchi qoidamiz misol uchun manaki S yoki SH, CH, X harflari bilan tugasa so'zning oxiri mana shu harflar bilan tugaydigan bo'lsa, biz so'zning oxiriga ES qo'shimchasini qo'shamiz, lar deyish maqsadida. Misolchi o'zbek tilida nima deymiz? Qalamlar deymiz, to'g'rimi? Demak, ko'plikni bildiradi. Lar degan so'zni o'zbek tiliga tarjima qila olmayman, to'g'ri, lekin ingliz tilida qanday qilish mumkin? O'shani aytayapti inglizda. ES qo'shsangiz deyapti, lar bo'lib ketadi deyapti. Misol uchun ko'p chiqamiz, qarang. Mana bu yerda e'tibor beramiz. Bus degani avtobus degani. Bas so'zining oxirgi harfi S bilan tugadi. Mana aka, S harfimizda qoidamizda bor. Qoidamizda aytuvdi, agar S harfi bilan tugasa, biza ES qo'shimchasini qo'shamiz, lar deyish maqsadida, ya'ni ko'plikni yasash maqsadida. Tushunarlimi? Demak, bas degani bu avtobus, bir dona avtobus nazar tutyapti. Endi mana barobar qilib qo'ydim, ya'ni agar S ES qo'shib oldim. Bassiz dedim. Mana bu yerda ES qo'shimchasini qo'shib oldim. Endi mana shu bassizni o'zbek tiliga tarjimasi avtobuslar degan o'zbek tiliga. Ingliz tilida esa bassiz bo'lyapti. ES qo'shib olganim sababi bass so'zining oxirgi harfi S bilan tugadi. Okay, davom etamiz. Keyingi misolimiz example dish. Bu idish tovoq degan. Idish tovoqni bilasiz o'zingiz. Tarelka, kosa va hokazo, piyola, mana shunaqa. Dish degani keyin ovqat mazmuni ham bor, ovqat. Endi mana bu oxirgi harfi SH bilan tugadi-da. SH bilan tugasa mana bu yerda SH bor. Shuning uchun biz nima qilamiz? SH qoidamizda aytilgan. SH bilan tugadimi so'zning oxiri ES qo'shing, tamom degan. Lar deya demoqchi bo'lsangiz degan. Demak, SH bilan tugadi, mana dishes qilib oldim. Mana SH bilan tugaganligi sababli ESni, mana bu ESni qo'shib oldim. Dish edi, bu ana degani. Idish tovoq degani yoki ovqat degani, u mazmunga qaraydi. Masalan, ovqat deylik, keyin dishes o'zgarib ketdi, ovqatlar bo'lib ketdi ingliz tilida. Keyingisi box. X bilan tugadi so'zimizni oxiri aytganimda, yana ES qo'shib oldim, boxes bo'ldi. Quti edi mana bu, endi qutilarga o'zgarib ketdi. Endi bir dona quti tasavvur qiling mana. Endi mana qutilar demoqchimangiz sizlar. Shuning uchun boxesdan foydalanar ekanmiz. Bu birinchi qoidamiz edi, endi ikkinchi qoidamizga o'tamiz. Agar ikkinchi qoidamizga kelib mana qarang. Agar deyapti, so'zning oxiri y harf bilan tugasa mana. Y harfi mana bu yerdan bu yergacha. Y harf bilan tugaydigan bo'lsa, a, e, s qo'shimchasini qo'shamiz, ko'plik qilish maqsadida deyapti. Okay, davom etamiz. Masalan, birinchi example'ga qaraylik. Baby degani bola degani, bola. Yoshi bolani nazarda tutilyapti. Endi buni ko'pligini yasamoqchi bo'lsak, bolalar demoqchi bo'lsak, ko'bala qilib, ko'p qilib I, E, S qo'shdim, sababi oxirgi harfimiz Y harf bilan tugagan edi. Tushunarlimi? Y harf bilan tugaganligi sababli I, E, S qo'shimchasini qo'shib oldim ingliz tilida. Endi bu bola degani edi tarjimasi, buni tarjimasi esa bolalar bo'ldi. Okay, davom etamiz. Kings ham xuddi shunday Y harf bilan tugadi, party degani bazm degani, partiesga aylantirib oldim mana. Y harfi edi. Ma ESni, I ESni qo'shib oldim. Bazmlar bo'lib ketdi. Party, parties. Okay. Davom etamiz. 3-qoidamiz, keyingi qoidamiz. Misolchi AY, EY,
OY harfleri bilan tugaydigan bo'lsa so'zning oxiri Y S ga o'zgarib ketadi. Misol uchun day so'zimizda qani Y harf bilan tugatdim. AY bilan uzr qani adashdim. AY bilan mana bu yerda AY degandik, to'g'rimi? AY o'zbekcha A keyin Y harf bilan tugaydigan bo'lsa degandik, Y S qo'shamiz. Qani xuddi shunday bo'ldi. Day edi, day S ga o'zgardi. Day degani kun degani, days esa kunlar degani, kunlar. Ko'proq kunni nazarda tutilgan. Keyingisi boy. Boy degani bola degani. Endi O Y bilan tugadi. Shunda S harfini qo'shib oldim, chunki qoidamizda aytuvdik. Agar O S O Y bilan tugasa, Y S ni qo'shamiz. Demak, O Y bo'ldi, S ni qo'shdim, bolalar bo'ldi. Ya'ni yigitlar bo'ldi degan maqsadda. Okay? Keyingisi oxirgi qoidamiz bu, birinchi kadr uchun F yoki FE harf bilan tugasa so'zning oxiri VES harfiga harfi qo'shiladi. Misolchi knife so'zimizda pichoq degani bir dona pichoqni nazarda tutyapti. Endi so'zning oxiri e'tibor bersangiz, mana ke FE bilan tugadi, FE bilan tugadi. Qoidada aytgandek, FE bilan tugasa VES qo'shamiz. Xuddi shunday bo'ldi, mana ke VES ni qo'shib oldik. Naivis bo'ldi, naivis. Ya'ni o'zbek tilida naivis ni tarjimasi pichoqlar degani. Pichoqlar nechtaligini bilmaymiz, lekin ko'pligini bilamiz. Juda ham ko'p, nechtaligini bilmaymiz. Sanog'i 10 ta, 20 ta, 30 ta, 40 ta, 100 ta bilmaymiz. Okay. Wife. Wife degani rafiqa degani. Endi wife ga xuddi shunday qara, FE bilan tugatdi. FE bilan tugasa degandek, VES qo'shamiz. Xuddi shunday bo'ldi. FE bilan tugadi, mana ke ko'rib turganingizdek, kima VES ni qo'shib oldim. Ko'plik qilish maqsadida odatdagidek. Wife degani rafiqa degani, wives degani rafiqalar degani. Okay. Xudoga shukr. Xo'p, davom etamiz. Qara, shuncha narsa o'tib berdim. Xo'p, lekin bu juda ko'p narsa emas. Qarang. Endi bir ikkita misolni tuzdim, o'zim ko'rib chiqamiz. Qarang. Misol uchun nima qilish kerak? Oddiygina mana shu qoidalarga bo'ysunmaydigan holatlar ham bor-da. Uning uchun bir dona so'zimizga S harfini shuna qo'shsangiz ko'plik bo'lib ketaveradi. O'zidan o'zi odatdagidek. Xo'p, menda o'tib olaman bo'lsa, во-первых. Okay, boshlaymiz. Misol uchun, a flower degani bir dona gul degani. Endi some flowers degani gullar degani. Bir nechta gullar. Ya'ni nima qildim? Flower so'zi, mana bu yerdagi flower so'ziga oddiygina bunday qilib S qo'shdim, xolos mana bu yerga. Qarang, mana flower edi, mana S qo'shib oldim. Flowers dedim, gullarga o'zgarib ketdi. Gullar deya tarjima qildim, o'z betiga. Endi bu oddiy holat, juda ham oddiy. Siz ko'plik qilmoqchimisiz, misol uchun mashina, misol uchun. Qarang, car deylik, mana shu car so'zida siz ko'plik qilmoqchisiz, mashinalar qilmoqchisiz. Shuning uchun siz carga S qo'shing, S. Mana ki S cars bo'ladi, mashinalarga o'zgarib ketadi. Davom etamiz. Keyingisi a train bir dona poyezdni nazarda tutyapti. Two trains. İkita poyezdlar. Demak, ikkita, qarang, 2 ga yoki 2 dan ortiq bo'ldimi? Demak, u ko'plik hisoblanadi. Demak, ikkita poyezd dedimi? Demak, bo'ldi, u ko'plik. Shuning uchun oxirida S qo'shib oldik. Endi sanog'ini berishingiz bu sizga bog'liq. Xohlagan sanog'ini 3 ta qiling, misol uchun 3 ding, 4 ding yoki 5 ding yoki 10 ding. Xohlagan sanog'ini bermangda, shuna o'chiringda trains ding, poyezdlar degan o'zbek tiliga u sizga bog'liq bo'ladi. Davom etamiz. One week. Bir hafta. Two weeks. İki haftalar. Endi o'zbek tilida ikki haftalar demaymiz adam, ikki hafta deb qo'yamiz, lekin ingliz tilida s qo'shish kerak ekan. Shuni hisobga olishimiz kerak. Xo'p, davom etamiz. One student degani bir dona talaba. Bir talaba demoqchi o'zbek tilida. Yaxshi? Two students degani ikkita talabalar degani. Ikki talaba deganda endi o'zbek tilida. O'zbek tilida. Mana shular edi birinchi kadrda e'tibor bermoqchi bo'lgan qoidalarim, qanday qilib ko'plik, qanday qilib birlik yasash uslublari edi. Ikkinchi kadrda yana birlik va ko'plik haqida yana ko'proq ma'lumot beramiz. Unda qani ketdik. Ikkinchi kadrga xush kelibsiz. Ikkinchi kadrda biz mana bu yerdagi so'zlarni o'rganib chiqamiz. Bu so'zlarni o'zbek tilida biz birlikka olamiz, menimcha inglizlarda esa unday emas. Shular hozir farqini o'rganib chiqamiz. Qani ketdik. Okay, davom etamiz. Bunaqa bo'lapti, qarang. Birinchi so'zimiz scissors. Scissors degani qaychi degan. Biz o'zi qaychi deymiz. Qaychilar demaymiz.
bir dona qaychinda. Inglizlar o'sha bir dona qaychini ham ko'plik deyapti. Sababi deydi, ikkita tomoni bor, ularning ikki jufti bor deyaptilar, ko'plik deyapti. Okay, bu narsa narsalar ko'p. Hozir mana shularni ko'rib chiqamiz. Misol uchun glasses. Glasses degani ko'zoynak degani. Ko'zoynakda ham ikki tomoni bor, shuning uchun ular ko'plik olayaptilar. S qo'shib olgan, bu yerda ham S qo'shib olgan. Okay, davom etamiz. Misol uchun trousers. Trousers degani shim degani. Brük degani. Brük degani shimning ham ikki tomoni bor, ikkita kiyiladigan tomoni bor. O'shani hisobga oling. Jeans degani ham xuddi shunday. Keyinchisi shorts misol uchun. Futbolkalar degani. Keyin tights degani misol uchun. Keyin pijamas degan. Pijama degani pijamas degani mana bu. Keyin pasta a pair of deb qo'ydim. Bu a pair of ni o'zbek tiliga tarjimasi mana a pair of degani bir juft degani. O'zbek tilida bir juft degani. Hozir bir ikkita misollar tuzamiz-a shunga yana osonlikcha tushunib olasiz. Misol uchun qarang, do you wear glasses debdi. Aytayapti, siz deyapti, ochki taqasizmi deyapti. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu yerda glasses so'zini ishlatdim, es qo'shilgan, ya'ni misol uchun glass degan oyna degan, lekin es qo'shilgandan keyin uje boshqa mazmunga o'tib ketdi, boshqa tarjimaga o'tib ketdi. Shuni hisobga olib qo'yishingiz kerak. Xuddi mana bu yerda kabi. Okay, keyingi yana boshqa misolimizda I need a pair of jeans debdi. Menga bir juft jeans kerak debdi. Endi biz o'zbek tilida jeans jeanslar demaymiz-da, ya'ni jeanslar demaymiz-da, lekin inglizda lar deb aytyapti. Mana shu yerda s qo'shilgan. Undan tashqari a pair of degan strukturamiz o'zbek tilida yana takrorlab o'taman. Bir juft degan. Endi siz mana shu yerda jeans o'rniga boshqa narsa qo'yishingiz mumkin. Masalan, accessories qo'yishingiz mumkin yoki glasses qo'yishingiz mumkin yoki trousers o'zingizga qulay bo'lganini qo'yib ishlatasiz. Agar siz bir juft mana shu kerak deyish maqsadida. Okay, davom etamiz. Kings inglizda aytibdi, people so'zi deyapti, ko'plik hisoblanadi deyapti. Ya'ni o'zbek tilida ham biz aytamiz, odamlar deymiz, mana shunday gaplar gapiryapti. Odamlar bunday qilish kerak deyapti. Odamlar bunday deymizki o'zbek tilida. Mana shu yerda odamlar degan so'zimiz o'zbek tilida ham ko'plik hisoblanadi. To'g'rimi? O'zbek tili bilan demak ingliz tili mana shu yerda bir xil ekan. Shunga e'tibor bering. Ya'ni people so'zimizda ko'plik hisoblanadi. Shuning uchun people'dan keyin are yoki people'dan keyin have so'zini ishlating. Is yoki has ishlatishning o'rniga agar is yoki has ishlatsangiz xato bo'ladi. Sababi is has faqat birlikda ishlatardik. To'g'rimi? Shuning uchun people'dan keyin have yoki are'ni ishlatishimiz kerak ekan. Okay, davom etamiz. Endi bitta misol ko'ramiz. Misol uchun people speak English debdi. Odamlar inglizcha gapiradi. Endi mana shu yerda es qo'shsam bo'lardi-ku, agar birlik bo'lganida. Bu yerda people so'zimizda birlik emas, odamlar degani o'sha juda ko'p degani. Demak, nima bo'ldi? Mana bu yerda es qo'shib olmadim. Agar he, she, it kelsa, mana shu yerda men nima qilaman? Es qo'shib olaman. Es yoki es vaziyatga qarab. Okay, davom etamiz. Xuddi mana shu people ga o'xshash yana boshqa so'zimiz bor. Bu police degan so'z. Police degan politsiya degan. Xodimlari, politsiya, mahkamasi, butun hammasini bitta qilib police deydi. Misol uchun aytishadi. Aytamiz o'zbek tilida. Politsiya xodimlari siz bilan gaplashmoqchi ekan yoki politsiya xodimlari deymiz. O'shanda ko'plik ketadi bizga o'zbek tilimizga. Xuddi shunday police so'zi ham xuddi ko'plik who the people yoksa ko'plik ishlatiladi. Shuning uchun siz polisdan keyin are yoki have mana shunday ko'plik formasini ishlatishingiz kerak bo'ladi. Shuni bilib oling va yozib oling. Okay, bu ikkinchi kadrimiz edi. Uchinchi kadrda yana ko'plik haqida ma'lumot beramiz. Okay, qani ketdik. Uchinchi kadrga xush kelibsiz. Uchinchi kadrda mana bu kabi so'zlarni o'rganamiz. Bu so'zlarning oxirida s qo'shimchasini qo'shmasak-da ko'plik mazmunni ifoda etadi. Birligi va ko'pligi haqida hozir tarjima qilib o'rganib chiqamiz. Qani ketdik. Okay, boshladik. E'tibor beramiz. Birinchi so'zimizda misol uchun this man bu erkak kishi demoqchi. Bu erkak kishi, ya'ni bir kishi. Endi qarang, this man deyapti. Ya'ni anavi erkaklar demoqchi. Anavi erkaklar. Endi qarang, mana bu yerda men so'zimizdagi A harfi ishlatildi o'rtada. A bunisida esa I harfi ishlatildi. Shu harfchasi katta o'zgarish qilib yuboribdi. Qarang, bir dona harf. Men bu birlik, bu ham men, lekin talaffuzi bir xil. Bu men esa ko'plikni nazarda tutgan ekan. Faqat yozilishda anglab olishingiz mumkin. Agar aytilgan paytda mazmunga qarab
gapda ya'ni suhbat davomida suhbatga mazmunga qarab men so'zini ifoda tushunib olishingiz mumkin. Qaysi bir ko'plikda gapirilyaptimi? Birlikdami? Okay, davom etamiz. King's a woman. A woman degani bir ayol kishi degan. Endi siz mana shuni ko'plikka o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, mana bu harfchasi o'zgaradi, qolgan joyi o'zgarmaydi. Ya'ni talaffuzi bir xil woman bo'ladi. Woman, woman. Bir xil. King's a child degani bir bola degani, yosh bolani nazarda tutilyapti. Endi bolalar desak, children bo'lar ekan. Bu qoidani albatta yodlab olish orqali bilib olish mumkin. O'zimiz yarata olmaymiz. Yaxshi, davom etamiz. King's one foot. Misol uchun T qilamiz mana bu yerga. Yaxshi. One foot degani bir dona oyoq nazarda tutilyapti. Two feet bo'lsa ikkita oyoqlar degan. Mana bu yerda s qo'shimchasi yo'q, lekin lar deb tarjima qildi. Ingliz tilida o'zi shunday so'zlar bor-da. King's misol uchun a tooth, misol uchun a tooth degani bir dona tishni nazarda tutyapti. Bir dona. Endi all my teeth desa, ha, mening hamma tishlarim degani mana bu. Mana teeth degani tishlar degani. Okay. A mouse degani bir dona sichqonchani nazarda tutyapti. Kompyuter sichqonchasi bo'lishi mumkin yoki hayvon. Okay, davom etamiz. King's some mice esa sichqonlar deyapti. Ya'ni kalamushlar degan maqsadda. Davom etamiz. That sheep degani anavi qo'y degani. Qo'y, ana hayvondagi qo'yni nazarda tutyapti. Lekin ingliz tilida ko'pligi ham misol uchun those sheep desam, ko'plikka kirib ketaveradi. Ya'ni anavi qo'ylar degani. Endi mana shu yerda qarangiz, yozilishi birligi va ko'pligi bir xil. Bir xil, mana qarang. Sheep, sheep bir xil. Faqat uning oldidagi so'z that those bizga yordamga keldiki, yordam beryaptiki, mana bu birlik, bu ko'plik shaxsob deb aytib qo'ygan. Davom etamiz. A fish degani baliq degani. Endi a lot of fish desa baliq, juda ham ko'plab baliqlar degani. Endi qarang, buni fish so'zimiz ham bir xil, faqat bizga yordamga kelgan a lot of va a harfi bizga yordam beryaptiki, shaxsob bu birdan baliq. Buni esa baliqlar deb bizga yordam beryapti. Shuning uchun mana shular hammasini yozib, tarjima qilib, o'zingiz misol tuzishingiz mumkin, buni qanday ishlatish kerakligini yaxshi bilasiz. Shuning uchun hozir mana doskaga o'chirib, mana bu yerdagi qoidani ham tushuntirishim kerak. Xo'p, ruxsatingiz bilan davom etamiz. Okay. Okay, davom etamiz. Xo'p, yaxshi. Great. Misol uchun, xo'p, e'tibor beraylik. Birinchisini yozib qo'ydim. Person degani inson degani, inson. People degani odamlar degani. Endi mana shunga ikkita misol tuzamiz, ko'rib chiqamiz. Misol uchun aytamiz, she is a nice person deymiz. Nuqta. Aytyapmanmi? U deyapman. Ajoyib inson deyapman. U ajoyib inson. Kim? Ayol kishi, bir kishi nazarda tutyapman. Yaxshi, davom etamiz. People ga ham bitta misol tuzaylik. Endi person ni ko'rdik, bu inson degan ekan. Aytdimki, u yaxshi inson. Endi odamlarni ham bitta people ham bitta example tuzamiz. Misol aytamiz. Nima desak bo'lar ekan? Xo'p, nima yozilgan ekan kitobimizda? Aytyapti. Ha, they are nice people. Okay, misol uchun. They are nice people. Qaray nima bo'ldi? Aytyapti. Ular ajoyib odamlar deyapti. Ajoyib insonlar demoqchi. Yaxshi kishilar demoqchi. Muomalasi yaxshi demoqchi. Mana shu ajoyib insonlar. Qo'lidan kelgancha yordamni ayamaydi. Men ham xudo xolasa yordamni ayamayman. Shular kabi ajoyib inson bo'laman. Endi qo'shimcha qilayotgan. Endi mana shu gap tarjimasi ular ajoyib insonlar ekan. Mana shu ikkita narsani tushuntirishimiz kerak ekan. Inglizda shunday deb ketibdi. Okay. Mana shulardan iboratida bugungi o'tib beradigan darsim. O'ylaymanki, yo'q foydasi tegdi, agar foydasi tekkan bo'lsa, like bosing demoqchi edim, lekin mayli, uyga vazifani topshirib qo'yasiz. Keyingi darsga ko'rishguncha, bye bye.